Xo'sh, антикварный Gentra qidirib yurgan akalarimiz uchun антикварный Gentramiz keldi. 24 ta olingan, 23 техпаспорт. To'rtta palonlari yangi holatda turibdi, hali 2000 kilometr ham yurmagan. Biron joyda avtomobilimiz taqilgan, gaz yo'q, даже bamperlargacha родной. Xo'sh. Salon qismini ko'rsam, qo'yib qo'yilgan mana. Eng qizig'i, xo'sh, пробег i 9000 halol mana, 9300 kilometr halol. Пробег iga 2000% garantiya beramiz. Xo'sh. Motor qismini ko'rsatamiz. Антикварный avtomobilimiz. Eng qizig'i, ko'p 23 Gentramizda ABS yo'q, mana bunda bor. ABSlargacha bor. Massa deydi-ku. Xo'sh, bagaj qismidan ko'rsatamiz. Запaslarni bosishmagan. Go'zal holatda avtomobilimiz. Narxi kimga qiziq bo'lsa, 12 ming ashyoga beramiz. Yo'q, narxi emas, kreditga olaman degan akalarimiz uchun atigi 2000 dollar bilan bitta pasportga kelasa, shu ushbu avtomobildan xarid qilib ketsa bo'ladi. Barcha arzon tavsiya qilamiz. Bizga obuna qo'yishni unutmang.